Aziz dostlar, jügüller katar adamız. Koldan gelince videolarımızı çıkaramız. Videolarımız yok az gelmişse, lakin ayamayla aziz dostlar. Benim valla sağ ol lakin kimde kanaka maşine gireyi bulsa, komentere de yazıp konuşturayım mümkün. Kim kanalımızda yenge bulsa, abone olup koyuyla aziz dostlar. Koldan gelince yakşı yakşı videolar çıkarıp oranız. Aziz dostlar, ben Navat'taki 07'imiz 2016 yılda işlep çıkarılıyor. İnjektör. Metan mı ki? Metan. Metalla uğurlatılıyor. Hakimlatır. Motorları. Motorla kılınıyor. Görüyor musun? Saket iskele takılıyor. Rezinkeler. Yağmur asalar. Göyde. 42.000. Bugümüz orka salonları. Dokümanları job. Ama dokümanları joyda. Metalları, zapaske balonları. Maşinamız yaxşı. Peki kaç soru yapıyoruz maşini? 31 milyon. 31 milyon soru alıptı maşinamızga. Kiliştirip satıladı. O zaman kamı bu. Kiraskalar kandı mı? Kiraska 80% radnoy. 80% radnoy kiraska. 20% kiraskası. Pitnolar bor. Pitnolar telefon nomeri ayting. 94'lik. 94'lik. 333. 333. 83-83. 83-83 ha. Ana aziz dostlar, bemalo telefon qilib savdolashaverasizlar, kelishtirib sotiladi mashina. Ana aziz dostlar, navbatdagi Jigul 06'miz. 80? 82. 82-inchi yilda ishlab chiqarilgan. Propanmi? Propan. Propanlar o'rnatilgan, akkumulyator, motor holatlari. Balonlar o'rtacha holda. Salonda 12'de oyna kinopgan, poliklar qilingan. Bemalol ko'rishlaring mumkin. Chexollar qilingan. Mashinamiz juda ideal holatda. Orqani ochamiz. Bagajni. O'zidanmi? Orqa propanni bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Kraska qanday ekan buni? Polni. Polni bo'lgan-a? Kraskamiz polni bo'lgan. Narxini qancha so'rayapsiz? 20 so'rayapmiz. 20 so'rayapmiz. Kelishtirib beriladi. Bozor qancha so'raydi? 14-15. 14-15 berilmadi-a mashinasi. Oxir qanchalar bo'lsa berib yuborasiz? Kelishib savdo qilib yuborasizlar aziz do'stlar. Telefon nomeri ayting. 98. 98-lik. 888. 88-73. 87-73 ha. Aziz do'stlar, bemalol telefon qilib qiziqqanlar bo'lsa, narxini kelishtirib so'rayverasizlar, kelishtirib berib sotiladi. Aziz do'stlar, navbatdagi Jigul 06-li 88 yilda ishlab chiqarilgan. Motorlar propanlar o'rnatilgan, akkumulyator. Narsalari joyida. Mashinamiz juda ideal holatda aziz do'stlar. Sagal diskalar taqilgan, chiroyli qilib. Balon holatlari juda yaxshi. Polik rezinkalar qo'yilgan. Ishlar navortli qilingan tavlolar. Polni kojadan tiktirilgan, chexollar qilingan. Samuferlar, propanlari. Kiraskasi qanday aka? Polni bo'lganmi? Kiraska bo'lgan. Polni kiraska bo'lgan, udarsiz. Propan saqich qilib bo'lganining joylari, o'sha tushgan joylari kiraska. Polni bo'lmagan, ha? O'zini. Ha. Polni bo'lganda kiraska. Lekin udar bo'lib, qachon bo'lib, bir joy almashib bo'lmaganda. Shunday, aziz do'stlar, mana bemalol. Narxi qancha deyapsiz? 30 million so'ralibdi mashinamizga, kelishtirib sotiladi. Telefon nomeri ayting. 90-lik 440 40-30 ha. Mana aziz do'stlar, bemalol telefon qilib savdolashaverasizlar, kelishtirib sotiladi mashinamiz. Aziz do'stlar, navbatdagi Jiguli 06'miz 83 yilda ishlab chiqarilgan.
Yapıp uçayın. Rabalı urnatılıyor, akümülatör kolatları, motorla 03'teki. Bana kolatları, orta çıkmında. Karop. Karopkası bir işteli, rezine folikleri var. Salon kolatları. Bagaj da açın. Arabanın zapaskaları var. Maşinamız yaxşı. Kiraskalar qanday bun? Kiraska sepilgan. Kiraskalar sepilgan. Polni bo'lganmi? Polni bo'lgan. Ha, polni kiraska bo'lgan. Narxi qancha so'raysiz? 20. 20 million so'ralibdi mashinamizga kelishtirib sotiladi. Bozor qancha qildi? Bozor aka har xil. Oxir qanchalik bo'lsa berib yuborasiz? Narx real olayotgan bo'lsa. 18. 18 million bo'lsa mashinamiz sotiladi. Telefon nomer ayting. 90'lı 585 62 15 ha. Ana az dostlar bemalol telefon qilib savdolashaverasizlar, mashinamiz kelishtirib sotiladi. Ana az dostlar navbatdagi Jiguli 82 yil ishlab chiqarilgan. Metalmi? 80-tali metalli o'rnatilgan akkumulyator motorlari. Balon holatlari o'rtacha saga diskalar qo'yilgan. Salonlari rezina poliklari bor. Orqalar chexonda qilingan. Yo'l qaysi kanalda bu? Dilshotus. Metallar zapasga nima sabab? Kiraskalar qanday ekan? Kiraska bo'lmaydi. Polnimi? Polni kiraska bo'lgan. Qancha so'ralibdi mashinamizga? 20 million so'ralibdi, kelishtirib beriladi. Bozor qancha so'radi aka? 15. 15 millionga bermadiz-a? Oxiri qancha bo'lsa beringlar. Narx real oladigan bo'lsa. Kelishib sotiladi. Telefon nomerini ayting. 93-lik. 659. 2086. 2086. Aziz do'stlar, bemalol telefon qilib savdolashaverasizlar, kelishtirib sotiladi. Mana aziz do'stlar, navbatdagi Jiguli 011imiz 74-yil yilda ishlab chiqarilgan. Propeller qo'yilgan, akkumulyator, motorlar. Hamma narsalar joyida. Balonlari yangi qo'yilgan mana. Rezinka poliklar, hamma narsalar bor. Ichlari 07 qilingan, kapitalar. Mana. Mintofonlar. Salonlari chexonlar qilingan, monitorlar qo'yilgan. Propani o'rtalari. Kiraskalar polni bo'lgan, ha? O'zinikimi? Tomdan pastga kiraskalar bor. Narxi qancha deyapsiz? 13 million deyapman. 13 million so'ra.